Chet elliklar, akalar, ko'rib turibsizlar, mana shunaqangi briketlar ishlab chiqaradi. Bularni oddiygina sholi to'pondan ishlab chiqarayotgan, akalar, ko'rib turibsizlar, mana shunaqangi apparat olasizlar va u briket qilib chiqarib berar ekan, akalar, bizga. Mana ko'rib turibsizlar, mana shunaqangi uzun uzun briketlar bo'ladi, akalar. Bu briketlarni yonishi, akalar, чёткий bo'ladi deyapti, akalar. Ko'rib turibsizlar, mana shunaqangi ko'mir holatiga o'xshatib qoladi, lekin buni yoqsanglar, akalar, ko'mir bo'ladi, akalar. Ko'rib turibsizlarmi? Chet elliklar, akalar, har bitta narsadan уже pul qilyapti, akalar. Ko'rib turibsizlar, mana shunaqangi apparatdan olib turib, o'zimizda sholi to'pon ko'p bo'ladi, akalar, olib turib soqqa qilsanglar bo'ladi. Qishda haqiqatdan ko'mirni o'rnini bosadi, akalar. Sholi to'pon juda ham arzon turadi bizda. Yonishini qaranglar, akalar, yonishini go'zal. Kimga shu apparat qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga yoki direktga murojaat qilsanglar bo'ladi, akalar. O'zimiz O'zbekistonda mana shu apparatni 3,5 ming dollarga attiga sotib olishingiz mumkin va soqqani qilsanglar bo'ladi bemalol. Ko'rib tursa, mana shu apparatimiz 380 voltda ishlaydi. Bir kunda anchagina soqqa qilsanglar bo'ladi, akalar. Yangi holatda bo'ladi. Manzilimiz Toshkent viloyatida joylashgan, akalar. Ko'rib turibsizlar, mahsulotimizga garantiya beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка ham qilib berishimiz mumkin kelishilgan holatda. To'liq ma'lumotni ekrandagi nomerlarga telefon qilib bilishinglar mumkin.